Piyodaga hayda. Piyodaga haydaysan olasan. Piyodaga haydaysan. Halollab piyodaga o'tkazib tashlaysan. Piyodaga o'tkazib tashlab olasan. Tipik baraf. Hayda polvonlar. Piyoda arqa qismi $100 puli bor. Piyodaga olib kelasan. Polvonlar eshitmadim nima? Piyodaga olib kelasan, sotuvni olasan. Hayda polvon piyodaga. Piyodaga hayda. Voh, haloling bo'lsin. Ana shunday ko'rsatib tayla. Uyingga vaqtini berib o'tiyor. Kim qani biladi ekan, kim oladi? Hozirgi tuyaning arqa qismi $100 Bekmursatan Ne'mat polvon. Hop, berakida. Asror akaning yo'l hamrosi bilan halollik yakkala piyodaga olib keldi. O'raydiganlar, kelganlari uchun katta rahmat. Ha, oxiri Pul ochib tutib beringlar. Juma deydi. Hayda polvonjonlar. Bir sarika 500 ming so'm puli bor piyodaga o'tkazib tashlab olasan. Piyodaga haydab olasan. 500 ming so'm bir sarkasi bor. Polvon piyodaga o'tgan. Qo'lini yurgan. Piyodaga olib kelasan kim bo'lsa ham. Bir sarka 500 ming so'm puli bor. Piyodaga yakkalab o'tkazib tashlab olasan. Yakkalab piyodaga olib kelasan taka surdonga. Taka surdonga. Yo'l chiqaraman. Taka surdonga. Jo'nat. Halol. Halol. Kendi savrin takani ko'tarib oladi. Polvon men oldimga kel. Kendi savrin. Polvon kel. Denoboladan Sulaymon polvon. Ol. Ha, Sulaymon. Nina boladan Taylanddan Nuriddin aka oti bilan bir sarka 500 ming so'mga halollab chiqdi. Haloling bo'lsin. Dino Bolo. Oti bilan. Az Dino Bolo. Bos bir takani. Qatron. Bos. Aspi ki? Nima nomi asl Qatron. Qatron? Qatron. Abdurasul bo'g'li nomidan. Tuyani orqasi. Saidni nomidan Annem aqli. $100 puli bor. Bu bo'larmikini. Murod polvondan ko'rsatib olasan. Abdurasul bo'g'li nomidan tuyani orqa qismi. Saidni nomidan $100. Yakka qilasan olasan. Murod polvondan ko'rsatib olasan. Tuyani oldini qanday ko'rsatgan bo'lsa. Man burada ama bilmiyorum. Amakta bilmiyorum. Online'da. Барои муза дар кораи дурдунаш гаштан дар. Ham peshi mikrofon cho'mmaysiz. Эй, амҷи ман Съёмка шуда съёмка шуд. Эй, яктеш. Ман микрофонча ҳеҷ наёфтем, куҷо будагӣ? Телпаки сурас, баъд тарафи болои микрофон бинед, тарафи ин рука. Я одам телпаки сурас, сеюм одам. Ё на ҳава як шапка анава. Чорум одам. Аа. Ҷумме. Худ аввал биродar хон палвон. Нимаша буроварига. Зама. Taka ko'tarilgan! Taka ko'tarilgan! Yakkala polvon! Yakkala inson! Taka ko'tarilgan yakkala inson! Наш. Yakkala inson taka ko'tarilgan! Taka ko'tarilgan yakkala inson! Yakkala inson elchisi! Taka surdonga! Taka surdonga! Taka surdonga! Ин гапаш чи? Ha, ду кас, се кас, чор кас. Туда кишола карами бираванд ки да кимдагиш аниқ нест. Yakkala! Yakkala inson! Taka surdonga! Hovli taka yerga! Taka yerga! $100 tuyalar! Севимурди чи? Taka surdonga! О дасти ки бадар бардошта. Taka surdonga! Yakkala inson! Yakkala inson! آخرش Yakkala inson taka surdonga! hozir nisbish oxiri. Yakkala inson! Ой, ҷун. Yakkala taka surdonga chakka ishlagan! Chakka ishlagan yakkala inson! Uniki hozir Sulaymon 500 000 so'm. Turdimi? Hayda be! Hayda! Hey! Otni turg'izdi! Otni turg'iz! Piyodaga o'tkazib tashlaysan! Tuyani orqa qismi $100 puli bor, piyodaga o'tkazib tashlab olasan. Chakkaga ishlab yurayapti-ku. El ko'rib turibdi. O'yinni buzmaydi, ko'rib turibdi O'g'lijon. Hammasini ko'rib turibdi. Hech kimga bir husumatim yo'q. Barcha maydoni bu. Piyodaga o'tkazib otni yoniga chakkaga boradi, ko'rib turibdi. Yakkalab birorta taylab. Men o'zimni yonimda ko'rayotganim yo'q hech kim. Bugun ko'plarni ko'rganim yo'q-ku. Mikrofonga o'tkazasan, hech qachon xafa bo'lma. Yakkala! Haloling bo'lsin. Safar aka, keling, ketsa. Ot kimda, Safar aka? Saroydan Ustad polvon oti bilan Saroydan Safar Chakkagin bir mumkin. 500 ming so'mga. Chakkagin ном мондааст. Bitta narsa bo'lsa ber. Дасти палвон канда гирифт. Ana mashina, ha, shu. Haft millioni dub bo'larmikmi? Shubahmi? Bitta zor meshakda. Tuyaning oldi qismi. A? Qismi avvali, qismi Ki birora duyasha badan yaktish taka migra. Va shutura yaktish pula migra. Haft million ki, haft million bo'ldi. Shuturi kalon bo'lsa taqim. دایره یخ بود مول جوشتا و رفت ارمی همون یخ یخ رفت ayaq جوش میجام گفت یخی ایلو تگی پوشکاست دونی دایره دا Дар инҷо чӣ мекунад ва? که Оре. uloq اومده بود Не, ман ҳозир дурни улоқ бо чӣ мекунад. قابل و فرقت هم نمی‌دونی. Qobilam surxak-ku. Qobilam surxak. ها؟ Qobilam surxak. ها پیشتنی شد. یارش میگه فرقت نیست. Mana Farhod. Parviz. Hayda polvonjonlar. 500 ming so'm bir o'tkizi bor, 4 tomonga yakkala ko'rsatib sotiydi olasan. 100 ming so'm puli bor bir o'tkiz. Shiroz polvondan ko'rsatdi eylaysan. Bir o'tkiz. 500 ming so'm puli bor. Yakka deb Shiroz polvondan ko'rsatsan sotiydi olasan. Ya? Hayda. 500 ming so'm. Bir o'tkizi bor. Dam kirdi. 4 tomoning ochiq. چی کسی میگی؟ Bir kere doğru kere. Doğru kere. 500 ming so'm bir o'tkizi bor. Yakkalab halollab tashlab sotiydi o'tkizi. Qaram ko. Siyovush ham xiykovda tamam uloq bayroqni Vaqti doğru duygular boşa rafta bayak joyong boş Hayda! Bir zarga 300 ming so'm puli bor, yakkalab piyodaga o'tkazib tashla. Halollab piyodaga o'tkazib tashlaysan. Oy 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 oy. Hayda polvonjon. Ey toyga rahmat. Kendi sog'liq, Shahzod Bilolbek. Ot kimning Shahzod? Qanday hamur uloshursan? Ya Hammasi laqablar bilan Shahrisabzdan Shahzod polvon 300 ming so'm bir sarkaga piyodaga halollab chiqsa halol mumkin. شهر سبزدان. Shahrisabzdan yangi bo'lgan Shuhrat akani qalat laqaboti bilan chiqdi Shahzod polvon. Ko'tarma, sovurib ishlash aytgani bu. Haydi o'tgan. Bir mo'ma tugul. 500 ming so'm puli bor. Piyodani tagiga tashlaysan zotingni olib. Piyodaga haydab. 500 ming so'm bir mo'ma tugul bor. Laba? Hayda. 500 ming so'm bir mo'ma tuguni bor. Yakkalab piyodani tagiga tashlab olasan. Bir mo'ma tugun 500 ming so'm puli bor. Piyodani tagiga o'tkazib olasan zotingni. Yakkalab piyodani tagiga tashlaysan olasan. Piyodaga o'tgan kim bo'lsa, piyodaga o'tgan yakkalab tashla. Kuhoya chamor chiqib dud kuni. Uzun talla polvon. Kim? Halolim bo'lsin. Sovurib. Hilol yo'q. Ulardan Baxtiyor akani o'g'li Shoh polvon. Ot kimniki? Farhod boyni Mirakidan Girakil laqabi bilan 500 ming so'm mo'matliga halollab tashlari halolimizni zotini bilinglar. Bas kurtakani. Aka yergami? ko'rsatasan. Bekor! Bekor shunday. To'g'ri, hayda bor. Chiqqani bilan sotib bermayman. Yergami? Yakkalab ko'rsatasan. Bir toy. $100 puli bor. Lekin Qani orifino? Orifino. Ke? Orif. Orifino? Un tarafı. Hayda! Muhammadning nomidan $100. Alo. Are. Aspabi. Ma to'g'ri ketolmay yuribman. Yakka qilasan Neden? Yakkalamasang sotib bermayman.